assalomu alaykum hammalarg oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib tez va oson tayyor bo'ladigan mazali nonushta tayyorlaymiz tiyar tayyorlanishi ham oson birinchi bizga olti yuz yetti yuz gramm atrofida tvorog kerak bo'ladi bitta tuxum uch to'rt osh qoshig'ida qaymoq yoki smetana ozgina tuz ikki uch qoshig'ida shakar shakar xohishinglarga qarab kam ko'p qilishinglar mumkin blenderda yaxshilab bir xil massa bo'lguncha ezib olamiz endi lavash xamirlari kerak bo'ladi katta lavash xamirlaridan foydalandim shu lavash xamirlaridan shu tvorogimizga 5-6 ta ketadi yaxshilab aralashtirilgan tvorogli massamizni hamma yog'iga bir tekis qilib surib olamiz bir chekkasidan o'rab chiqamiz xohlagan shaklda kesib olishingiz mumkin katta kichikligida 3 uchga bo'ldim qolgan hamma xamirlarimizni ham xuddi shunaqa qilib tvorog o'rab chekkalardan kesib olamiz endi bitta tuxum sarig'iga 2 osh qoshiqda qaymoq yoki smetana solib yaxshilab aralashtiramiz hamda tayyor lavashli xamirlarimizni ustiga surib chiqamiz ustiga kunjut yoki sedana sepishinglar mumkin xohishinglarga qarab men kunjut sepdim qizib turgan duxovkada 15-20 minut 200 gradusda pishirib olamiz tez pishib chiqadi tillarang bo'lganda duxovkamizdan olaveramiz mana pishib chiqdi judayam chiroyli hamda mazali ertalabki nonushtaga tayyorlasanglar tez va oson tayyor bo'ladi xohlaganlar sovuqligida xohlaganlar issiqligida yeyishlari mumkin juda ham mazali bo'ladi sovuqda ham yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga ham yoqadi degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar